Farzandni bino qilib birovlarga taylab ketib hozirgi kunda yosh go'daklar sorson bo'lyapti. Kvartirada yashardim. Kvartirada bir ayol bor edi. Farzandni tug'ib tashlab ketgan opamizga iflos tufayli ketolmay yuribman. Men shunday ish qilganman vaqtida desangiz. Bunnachi kunlik chaqalog'ini menga qarab turing opajon, iltimos ishlamasam bo'lmaydi, bolam boqishim kerak deb chiqib ketib. Farzandni taylab ketgan ayolni opamiz 7 yil bo'lgan basharasi esimdan chiqib ketgan. Dokument taraflama yordam kerak. 6 yil 7 yildan beri uyga ketolmayapti. Assalomu alaykum. Bizni musofirdan ko'rib kuzatib turgan aka-uka opa singillarim, sizlardan lichni o'zimni iltimosim. Mana shu videoni o'tkazib yubormang. Bu videoda birontaga pul yig'mayapmiz, yo birontadan yordam so'ramayapmiz. Navoiylik opamiz hozirgi paytda juda qiyin ahvolda. Ekranda rasmlar bitta-bitta ko'rinib o'tib ketadi. 15 kunlik chaqaloqni tashlab ketgan, hozir kelaman deb musofir yurtda. Bu bir kam dunyo. Kimdir onaga zor, kimdir otaga zor, kimdir bolaga zor. Ba'zi bir aka-ukalarimiz, qo'shtirnoq ostidagi aka-ukalarimiz farzandni bino qilib birovlarga taylab ketib, hozirgi kunda yosh go'daklar sorson bo'lyapti. Mana shu opamizni ota-onasi olamdan o'tibdi. Daje ota-onasini olamdan o'tib ketganda borolmayapti. Alloh rahmatiga qabul qilsin. Mana shu opamiz jannati opamiz 15 kunlik chaqaloqqa mehr berib, qarab, katta qilib, hozirgi kunda mana shu qizcha opamizni ona deydi, akamizni ota deydi. 3 kunligidan, 4 kunligidan boshlab rasmga tushirib boshlagan, shtobi video dokazatsiya bo'lishligi uchun opamiz hozir juda ham qo'rqayapti. Agar bolani militsiya ushlab olsa, davlat olib qo'yadi. Chunki desa, bolani hech qanaqa dokumenti yo'q. Moskva, Moskovskiy oblastda yurgan musofir akalarim diqqatiga. Registratsiya xizmati ekranda ko'rsatilgan nomerlarga aloqaga chiqasiz. Deport zapret haqida ham ma'lumot olishingiz mumkin. Sizlar video davomida uni o'zingiz ko'rib guvohi bo'lasizlar. Mana shu farzandni tug'ib tashlab ketgan opamizga iltimos qilardikki, siz kelib bolani nomiga o'tkazib berib keting. Biz sizdan hech narsa talab qilmaymiz. Daje biz sizni internetga ham chiqarmaymiz, ekranga ham ko'rsatmaymiz. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, men shunday ish qilganman vaqtida desangiz, kelib bolani nomiga o'tkazib berib ketsangiz, nur ustiga alo nur bo'ladi. Opamiz bizdan musofirlardan yordam so'ragan. Musofirdagi aka-ukalarim, mana shu videoni kengroq tarqatib beringizlar. O'zbekistonda hozirgi kunda opamizni aytishi bo'yicha mana shu farzandni taylab ketgan ayolni opamiz 7 yil bo'lgan basharasi esimdan chiqib ketgan, lekin u meni yuzimda yaxshigina eslaydi. Video agar kengroq tarqalsa, mana shu birovni qo'shnisidir, birovni opasidir, singlisidir, agar videoni ko'rsa, bizga aloqaga chiqsa, biletini shaxsan o'zim olib beraman. Kelib bolani dokumentalni mana shu opalarga nomiga o'tkazib berib ketsin. Balkim ertaga bir kuni mana shu bolani onasi haqiqat ham topilib, bolamni o'g'irlab ketding deb tuhmat qilishi mumkin. Hozirgi kunda agar bolani davlat olib qo'ysa, bu bilmayman, bu ham ketadi, keyin xristian bo'lib ketadi, boshqa millatga o'tib ketadi, kimdir boqib oladi. 6 yil musofir yurtda bola boqish, farzand boqish, kerak bo'lsa o'zimiz joyi keladi, ertaga abetda nima ovqat yeyman ekan deysiz. Bitta chaqaloqni 1 kun, 2 kun, 3 kun, 15 kunligidan 7 yil voyaga yetkazgan, daje o'qishga berishga imkoniyati yo'q. Qani edi hamma narsa men aytganday bo'lsa, qani edi hamma narsa meni qo'limda bo'lganda, men bugun dokument qilib berardim. Hamma joyda o'zini qonun qoidasi bor, hamma joyda o'zini konstitutsiyasi bor, statyalari bor. Mana shu bizni videomizni posolstvodan agar akalarimiz ko'rib turgan bo'lsa, bizga aloqaga chiqsa, mana shu opamizning nomerini beramiz. Agar qo'llaringizdan kelsa, mana shu opamizga dokument taraflama yordam kerak. 6 yil, 7 yildan beri uyga ketolmayapti. Hozirgi kunda ham uyga ketish kerak, lekin uyga ketolmaydi. Opamiz qayerdadir ishlaydi. Ishlagan pulini tanish uchastkovoylar bor, biladi ekan. Uchastkovoyga beradi, kvartiraga beradi. Bolaga mehr qolgan, bolani ko'rib o'zim ham ta'sirlanib ketdim. Bu dunyoda shunday insonlar borki, farzandga zor, tirnoqqa zorlarga Allohim farzand bermaydi. Qaysi go'rdagi qo'pol qilib aytganda devorni ushlab turganlarga, ko'chadagi fohishalarga farzand beradi. Ba'zi bir akalarimizni puli ko'p, millioner, uyimda shovqin bo'lsin, uyimda janjal bo'lsin, bolalarim to'sib tashlasin, uyimni buzib tashlasin deydi. Lekin uyida daje chaqaloqni yig'laganini eshitolmaysiz. Xudoy jonim bir tarafdan beradi, bir tarafdan qisib qo'yadi. Farzand talab aka-ukalarim, mana shu videoni sizlar ham ko'rdilaringiz. Ko'plab akalarimiz, opalarimiz bizga telefon qilib, mana shu qizchani menga bersin, men boqib olaman, aytgan ishlaringizni qilaman, kerak bo'lsa pulini beraman dedilaringiz. Yo'q, aka-ukalarim, sizlar bizni to'g'ri tushuningizlar. Men o'zim ham boqib olardim bu qizchani, o'zimda ham mehrim tushib qoldi. Lekin mana shu ona katta qilgan, oldidagi xo'jayini katta qilgan, mehri tushib qolgan, o'zimni farzandimdan ham yaxshi ko'raman deyapti. Bu insonlar haqiqiy jannati insonlar. Bu meni fikrim, siz fikringizni bemalol kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Har kim ham bu ishni
chiqmasa kerak. Bu qizchani har bitta og'zidan chiqayotgan gaplarni, ko'zlariga, bu rasmlarni ekranda ko'ringizlar, iltimos. Sizlardan pul, boshqa narsa so'ramaymiz. Videoga like bosib, o'zingizni yaxshi fikrlaringizni mana shu opamiz to'g'risida har bitta kommentariyani o'qib ko'radi. Agar biz ko'proq kommentariya yozsak, video kerakli joylarga yetib borsa, bir dona dokument, bez dokument biz musofir yurtda hech kimmiz. Ne to'lka musofir yurtda o'zimizni vatanimizda ham biz hech kimmiz. Hozirgi kunda bu singlimizni na pasporti bor, na metrikasi bor, na ko'chaga chiqa oladi, na boshqa narsa qila oladi. Ertangi kunda, kelajakda hayotda agar buni hozirgi kunda milisa to'xtatsa, ushlab olsa, olib qo'ysa, detdomga o'tib ketadi. Chunki desa, bola neizvestni, kimdan bo'lganligi, qayerdan bo'lganligi, otasi kim, onasi kim, buni biz bilmaymiz. Shuning uchun opamiz aqllari joyida ekan, har kuni rasmga tushirib olib qo'ygan ekan. Rasmlarini ekranda, video davomida, videolarda opamizni ham gaplarini bir eshitib ko'ringizlar. Sizlardan iltimos qolardim, shu videoni kerakli joygacha yetkazib qo'yib, tez kunda yangilik bo'lib, shu opamiz farzandini taylab ketgan opamizga ham bir narsa demaymiz. Majburligidan tashlab ketgandir balkim. Opajon, siz bizga aloqaga chiqing, biletlaringizni olib beramiz, ekranga ko'rsatmaymiz. Keling, bolani nomiga o'tkazib bering. Bemalol turmushga chiqqandirsiz, hozir hayotingiz bordir. Bemalol o'zingizning yo'lingizda bemalol ketaverishingiz mumkin. Musofirdagi aka-ukalarim, kuch birlikda iltimos sizlardan videoni tarqatamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim, vatandoshlarim, o'zbekistonlik. Men Navoiy shahridan 81-yilda tug'ilganman. Xudoyberdiyeva Nargiza Rasulovna. 2016-yil oxirgi marta prezidentimiz o'lgandan keyin yo'llar ochilib kelganman. Shu bilan bitta iflos tufayli ketolmay yuribman. 7 yildan buyon, 8 yil deb hisoblaydi. 17-yil metro Rumyantsevada kvartirada yashardim. Bitta kvartirada bir ayol bor edi, tug'ib kelgandi. Uncha kunlik chaqalog'ini menga qarab turing, opajon, iltimos ishlamasam bo'lmaydi, bolam boqishim kerak deb chiqib ketib, hozirgacha kelmadi. Tashlab ketdim, mana bu bolaga ko'ngil qistaga ko'ngil qo'ydim, katta qildim. Uyimga ketolmayapman. Iltimos sizlardan yordam qilinglar. Mana shu Navruz ukam bloger ukam shunga murojaat qilmoqchiman. Nimalarni kuzataman, yordam beradi deb eshitganman. Shunga bir ukamga murojaatim, iltimos shu hujjatni tayyorlab olib ketishga yordam bersangizlar. Uni yonida bu gaplarni aytolmadim. Mana o'zi shu yerda 7-ga kirdi, maktab yoshiga yetdi. Maktab yoshiga yetdi. Aqlli qiz ruschani gapiradi, mana o'zi aytganimni qiladi. Men bilan nimani xo'jayinimni ota-onam deb biladi. Shunga buni maktabga berishimiz kerak. Iltimos, Navruz. Ko'p kuzatdim. Xo'jayinim ham sizni tavsiya qildi. Ko'p kishi kimga nima qilgan bo'lsam, qayerga murojaat qilgan bo'lsam ham yo'q deydi, nimaga topshirasiz? Pedenga organ apekiga topshirasiz deydi. Man Klin shahridaman. Oburnoyda ishlayman. Qizim o'zi uyda o'tiradi, telefon ko'rib o'zini o'zi eplaydi. O'zi aqli o'lgan, shuning uchun yonida onasi emasman deb aytolmadimda. Iltimos qilaman, yordam beringlar aziz yurtdoshlarim. Avvalo mana shu Navruz ukam rasmlari bor, isbotlari bor, prosta hujjati yo'q. O'sha 18 kunligidan olgan qo'limda bo'lgan bo'lsa, hozirgacha kunma-kun, soatma-soat katta bo'lgan. Endi isbotim bitta o'sha rasmlarda, boshqa hech qanaqa qog'oz-pog'ozi yo'q. U даже o'zini otiga tug'maganini bilaman. O'ziga ham bermagan qog'ozlar bilan. Nega qaysi radomda tug'ilganini bilmayman. Iltimos ukajon, o'tinib so'rayman. Bu arada ota-onamdan, opamdan, hammadan ayrildim. Hamma o'lib ketishdi, ketolmayapman. Shu qizni olib ketishga yordam beringlar, iltimos. Bering, bir qashib qildik. O'tinib so'rayman, yurtdoshlarim.